Uchrashuvning 94-daqiqasi, hakam tomonidan qo'shilgan vaqt o'z nihoyasiga yetmoqda. Hisob esa hamon 1-1. Bizda penalti tepish imkoniyati bor. Xo'sh, kim tepadi? Albatta, Abbos. Butun mamlakat hayajon bilan kutmoqda. So'nggi daqiqa. Zarba! O'zgartirdim o'zimni, atrofim yoqmaganda, foyda yo'q boshqalarni ayblab o'zimni oqlaganda. Yillar o'tib o'rgandim ko'p bilishga, intilishga, nimanidir xohlaganda. Qaniydi menga ham kimdir shu gaplarni aytganda. Endi boshlaganda, 16 yosh bo'lganimda, ko'zim to'la yosh bo'lganda. Ishon, hali oqlanadi barcha bu yo'qotilgan yillar soni. Konst seni qoningda jadidlar qoni. O'zing ham ishonmasang, orzularing ushalmaydi. O'zingga o'zing ishonmasang, hech kim ishonmaydi. Xohlasang ucha olasan, seni hech kim ishonmaydi. O'zing ko'taril, yulduzlar oldinga tusholmaydi. Bilaman nahor og'ir, ham men ham o'tganman ko'changdan. Men ham jonimga tekkan, dimiqib yutganman ko'changdan. Nima ham o'zgaradi, lekin qamalib o'tirsang uchangdan. Men kurashaman oxirigacha, borim tukkanman bu jangda. Kimsan, qaysi makon, tomon? O'zing qayerdasan, qayerda xonadon? Agar hammasi bo'lsa yomon, dunyoni o'zgartir boshlab shu xonadan. Gapni cheki yo'q, xohlasang shu yerda qol, bahona bor senga. Bahona bor senga.